Unaqa o'ynamaydi. Ana. Kimsiz? Zura aka berilgan. Ve o'ynash, kine, o'ynash men bu. Uka, baqirmasdan o'ynasang bo'ladimi? Ha, aka bo'ladi. O'ynash, o'yna. Uka, kel, qo'y, chiket og'irgan. Yo'q, aka jicha o'ynay. Kel, yur, bo'ldi uka. Yaxshi icha kelgin. Aka buni bosing, buni bosing aka. Ketgin uka, xolos. Aka ikkita sendvichni menga yozib qo'yapsan. Ey Temur, biz 2 oy deydi, sudrayversan. Qachon berasan? Boradigan boshqa joyim yo'q-ku. Mana shu yerda mana beraman-da, ikkita. Aka orqaga aylaning, orqada. Qo'ygin uka, o'zim ham o'ynay. Temur, yaxshi joylar edi bu. Ha, bu yer zo'r joy aka, 6 yildan beri mana shu yerdaman-u. Endi yopish plandaman-da. E, nimaga? Kompyuter o'rnini yopasizmi? Ha? E, akajon yopmang, iltimos akajon, yana birar yil yashab turay mana shu yerda, unaqa qilmang aka, qayerga boraman men? Yo'q, boshqa Akajon, unaqa biznes. Yo'q, akajon, Yo'q, yo'q, qoch, qoch. Aka yopmang. Qoch. Men ketmayman. Aka, bir mo'ni olsangiz, mo qurol yaxshi-da. Kel, uka, o'zing o'yna. Yo'q, o'ynaylik. Senga shu yer uka.